Usta bu ertadan ro'za boshlanadi. Shu bugun bir baliqqa ering, luqmani halol qilaylik. Azamat, san bir daryo baliq yesang ham foydasi yo'q. Yil davomida qilgan gunohlaringni bir kunga baliq yeb tozalab ketolmaysan-ku. Aksirsang og'zingdan alo chiqyapti. Bo'lmaydi-da, Azamat. A ustabojonlar ishlasa olib bilmaydimi? Akajon, bu davraga qanaqa ma'noli gaplar ketyapti siz bilmaysiz. Usta bu har bitta gapingiz tagiga bir daryo ma'no yotibdi. Bu odam qayerdan biladi? Shuni aytaman. Ustabola ish qolib ketmasin deyman-da. Shu gapingiz ne bo'ldi-da? Ko'tar patolog matologingni yig'ishtir bunaqa ishlaringni. Man ketdim. Sanovingni ishlayaptim. Man ko'cha to'la ish, ketdim mana. Ustabo, ustabo. Shoshma. Marhamat. Azamat shu zamon ko'tasidagi shuni jag'ini olib ursam o'layotgan qilib. Yig'ishtir bu ishingni. Shahar bedarvozamisan-a? Usta bobo, Ana shundan yalinib chaqirasan, ishing qolib ketyapti-da, ha jo'rajon? Afsonaviy obdorozichangizni olib keting. Ey usta bobo, ishlamaysizmi? Именно sani o'yinga ishlamayman. Ye. Osmon uzilib yerga tushsa tushsin, lekin qaytib sanga ishim tushmasin. Nomardga ishim tushmasin ekanda.